Assalomu alaykum. Usta akalar, mana 56 36 burchak oladigan qaychimiz, suriladigan mana ishlashlari. Maysdan burib legrovka qilinaveradi. Mana legrovka hozir mana razmeri kelyapti o'zi mana surilib. Shu qaychimiz mana oyoq qaych. Biz qotirib qo'yamiz. Mana bunisi qotiradigani. Oyoq qaychi. Oyoqda bosadi. Ishlashlar ko'rdim mana. Mana ustakalar, bu peshonobiki deganimiz. Mana. Bu razmeri obchi bru 25. Bu 56 ni bukadi. Srazi bukanda 2 ta bukadi. 1.5 ga 1.5. Beti 35.5. Beti 25. Biz bu tunikamiz 35.5. Bu kishini ko'rsatib qo'yamiz. Mana ishlashlari. Razmeri qo'yibdi o'zi. Bemalol telefon qilishlar mumkin. Nomerimiz yozib qo'yamiz tagiga. Srazi 2 ta bo'lgan. Srazi 2 ta bo'lgan. 1.5 ga 1.5. 1.5 ga 1.5 razmerlariga mana. Zakaz bo'lsa bemalol aytishlar mumkin. Tezlashtirib qilib beriladi. Sifatiga, ishlashiga, garantiyasiga javob beriladi hammasiga. Hozir bu yoqlardan olamiz. Mana xudo xolasa mana chaklari zo'r. Chaklari mana. Chaklari zo'r. Mana bu. Mana bunisi 56 buki degani. Mana o'zim aytdim razmeri ham mana. Bunisi 36 buki degani. Bunisi 25 buki degani ekan. Bitta amazator bor. Bu amazatorga moslab qo'ydik. Buni Damazda amazatorga moslab qo'ydik. Ishlashlari chotka ekan mana. Usta gapda bos ko'rsatib beringanda. Mana sirraz qaytyapti. Ko'rdinglarmi? Ochilishlari mana. Mana prijinamiz. Sifatiga, kafolatiga garantiya beriladi. O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston hamma davlatlardan zakaz olaveramiz. Mana bu yerda g'ishtin bukadigan apparatimiz, aeroya g'ishtin bukadigan. Mana bu 45 suriladigan. Mana bu apparatimiz 45 suriladigan apparat. 45 santidan 25 santimetrgacha ochiladi. Telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Bu yerda mana burchaklaydigan qaychilarimiz ham bor.